nationalism. Millatchilik, faxr va qarshilik. Din Iron siyosati uchun yoqilg'i vazifasini o'taydi. Lekin bu gal dushmanlarga o'lim chaqirig'i balandroq yangramoqda. Dindor shahar Qumda ruhoniylar inqilob mash'alasini 40 yildan buyon alangalatib keladilar. Bu yerda Amerikaga qarshilik ham kuchliroq. Donald Trump yolg'onchi. Oldindan aytib bo'lmaydigan odam. U iblisning vakili emas, iblisning o'zi. U iblis. Donald Trump iblis deysizmi? Ha. Chunki iblis xohlagan narsasini qiladi. AQSh Iron diniy rahbarlarini yadroviy qurolni rivojlantirishni xohlayotganlikda, mintaqada ustunlikka intilayotganlikda ayblaydi. Yadroviy bitimdan chiqish bilan Trump Iron mutasabbirlariga quvvat berdi. Ular Amerikaga boshidan ishonib bo'lmasdi deyishadi. Ammo bu yerda siyosiy islom 40 yil oldingisi emasligini yaxshi bilishadi. Iron o'zgarmoqda. Poytaxt Tehronda ruhoniylar ta'sir borasida pop yulduzlar bilan musobaqaga kirishgan. Ironiklarning aksari 1979-yilgi inqilobdan keyin tug'ilganlar. Yosh avlod dunyoga ko'proq ochiq. Ular Donald Trump ko'ngillarini ola olaman deb ishonadigan erkin ironiklardir. Ammo aksincha, aksil Amerika shiorlari Ironni birlashtirmoqda. Iron yadroviy qudratni ilgari surayotgani rost. Balki biz haddan ziyod ko'p ilgari surayotgandirmiz. Agar yadroviy quvvat biz uchun yomon bo'lsa, qolganlar uchun ham yomon bo'lishi kerak. AQSh Iron bilan dushman bo'lmasligi kerak. Mana bu suratning ranglari o'chib boryapti. 4 yil oldin yadroviy bitim bilan Iron va Amerika kelishuvga erisha olishini namoyon etgan edi. Lekin bitim hech qachon ishonchga asoslanmagan. 40 yil oldin bu yerda ro'y bergan hodisa munosabatlarni zaharlagan. AQSh elchiligiga bostirib kirgan Ironlik talabalar amerikalik diplomatlarni garovga olishgan. 1 yildan ziyod garovda ushlab turganlar. I was from the first day here. This is me. It was Christmas. Bu men, Iso Mavludi payti. Husayn Shayxul Islom garovgirlardan biri bo'lgan. Keyinchalik hukumat vaziri. Bu uning Amerikaga mujdasi. But there is no way if he continues like that. Agar Trump shunday davom ettiraversa, Iron xalqi va rahbariyati o'z kelajagini janob Trumpga ishonmaydi. Lekin u yadroviy bitim haddan ziyod bag'rikenglik bo'lgan deydi. Bundan keyin yana boshqa gapni aytmasligiga kafolat bormi? U aytadiki, juda bag'rikenglik bo'ldi. Bu esa Ironning yaqin sharq ishlariga aralashishiga yo'l ochdi deydi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Amerika bilan Iron o'rtasida urush bo'ladi degan xavotirdamisiz? Urush bo'lmaydi. Chunki bu Amerika askarlarining o'limi deganidir. U esa Washingtonda dafn marosimiga tayyor emas. Sobiq elchixona Amerika qudrati cheklanganining eslatmasidir. Ko'p ironiklarning ishonishicha, AQSh o'sha saboqdan xulosa chiqarmagan. Iron tarixi xorijiy mamlakatlar bilan kurashlarga to'la va bugun Amerika hamda ittifoqchilari Iron bilan ziddiyatga kirishib, o'zlariga xatar paydo qilmoqdalar. At their own peril. Martin Patience, BBC News, Tehran.